Azim, nima gap? Samandar, qalaysan, o'rtoq, yaxshimisan, charchamayapsanmi? Nima gap? Bitta masalada yordaming kerak edi, o'rtoq. Hozirmi? Ha, faqat срочный roq. Bitta ishim bor, shuni bitir. Qara, kirgin, san ham kir, tezroq qilamiz, kelamiz, bitta boramiz. O'rtoq, qayerqa olib borish kerak bularni? To'g'riga, pastga, подвал ga olib kiramiz. Va, lekin telefon qilib yotibdi, o'rtoq. Yurgin, gaplashamiz, yurgin. Tushirma. O'rtoq, ani bitta o'zim tashlaymiz bo'ldi deding-ku. Ha, mana buni qilib olsak bo'ldi, gaplashamiz. Nima, eski kiyim beraymi senga, nima qilay? Va, qanaqa eski kiyim, o'rtoq? Yech, Bitta yech. olib bir og'iz Yech, telefon. yech. Bo'ldi, bo'ldi, bitirdik, o'rtoq, hozir chiqsin, shundoq gaplashib hal ko'ramiz, tez bo'ladi, o'rtoq. Bo'ldi, xo'p. O'rtoq, ani ular kutyapti, lekin mani yondiryapti. Qornim og'riyapti, реально og'riyapti qornim, ochiqi. Ana, ishlar ham tugadi. Mana qara, hali qanaqa ish bor deyotganding? O'rtog'im bugun sudi bo'lishi kerak edi, shunga tanishing bormi deb keluvdim. Ha, tanishim bor, hal qilaman hozir, mana telefon qiling. Bo'ldi endi, o'rtoq, kerak emas. Ha? Qamalib ketdi shu. Voy, yo'q e. Mana qara, ertaga kelgin ertalab bo'lmasam, tongga chiqamiz, hamma temadan. Manga qara, urib yuboraman, реально.